Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz hozircha shu kanalni va efirda sport olamida yuz berayotgan qaynoq xabarlar tafsiloti. Aralar jang sport turi bo'yicha oktagonga chiqib kelayotgan o'zbekistonlik sportchi Zaruh Adashev mazkur sport turining eng nufuzli yo'nalishi sanalgan UFC bilan shartnoma imzoladi. UFC shartnoma bilan birgalikda sportchiga tezkor jang ham taklif qildi. Zaruh Adashev 13 iyun sanasida asli amerikalik bo'lgan 36 yoshli tajribali sportchi Tyson Nemga qarshi oktagonga ko'tariladi. 13-iyun oqshomida Las-Vegas shahrida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan UFC Fight Night 172 turnirida Tyson Nemga qarshi oktagonga ko'tarilishi kerak bo'lgan sportchi ma'lum bir sabablarga ko'ra jangda ishtirok eta olmasligini ma'lum qilgach, Tysonga qarshi munosib raqib sifatida hamyurtimiz Zaruh Adashev tanlangan. Mazkur jangga atigi bir necha kun qolgan bo'lishiga qaramasdan Zaruh Adashev bu taklifni qabul qilgan. Sportchining oldida mashaqqatli vazifa turibdi. Zaruh Adashev qisqa fursat ichida 9 kg ortiqcha vazndan xalos bo'lishi kerak. Raqibim haqida yetarlicha ma'lumotga ega emasman, ammo umid qilamanki, menga bildirilgan ishonchni oqlayman, dedi sportchi. Zaruh Adashev hozirda juda ham band bo'lganligi bois biz sportchini ortiqcha vaqtini olmaslikka qaror qildik. Sportchimizga 13-iyun oqshomida faqat va faqat g'alaba tilaymiz. Bu hozircha shu kanal edi. Navbatdagi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.